Salom bolajon, men bilan birga ko'p narsalarni o'rganishni istaysanmi? Unda meni qulf bilan tingla va qaytish. Shunda biz sen bilan ko'p narsalarni o'rganamiz. Kelishdikmi? Unda boshladik. O'zingga yoqadigan bo'limni tanla. Bolalar, iltimos, nima o'ynashni tanlanglar. Bolalar qo'shiqlari. Alla. Ertaklar. Bo'g'irsoq. Bolalar ertaklari. Ertaklar yaxshilikka yetaklar. Yirtqich. Oyisiga ergashib o'ynab kelgan tulkichi. Qizil qalpoqcha. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. O'rmonda ziyofat. Shir oshxona ochibdi. Bo'g'irsoq. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Bolalar ertaklari. Bolalar qo'shiqlari. Yirtqich. Qizil qalpoqcha. Aziz bolajon, keling birga ovozlarni aniqlaymiz. Diqqat bilan eshiting. Bu nimaning ovozi ekan? Mashina ovozi. Bu nimaning ovozi ekan? O'quvchiga istalik. Сменить язык. Rus tilini o'zgartirish. Сменить язык. English. Hello.